qurollangan ushbu yoshlar urushga emas, ta'lim olgani ketmoqda. Bu yerdagi talabalar kitob, qalam bilan birga qurollarini ham yonlaridan qo'ymaydilar. Qurol olib yurish yangi paydo bo'lgan an'ana emas. Bugun yigitlar sinovdan o'tmoqda. Bu Nijrob tumanining pashshayi oschiliklari yashovchi mintaqa. Ushbu mintaqa na Taliban va na davlat tomonidan davomli nazorat qilinadi. Shu sabab amniyatni ta'minlash mas'uliyati mardimning zimmasida. Maktab bolalarini qurol ko'tarib yurishga nima majbur qiladi? Masalan, kalashnikov, shishakov va chapaband nomli qurollarni olib yurish bu yerdagi mardim orasida odat holiga aylangan. Ba'zilar qurolni dushmanga qarshi, ayrimlar esa havasga olib yurishadi. Qurol bilan ovga boramiz, nishon uramiz. Kalashnikov va birlik tusumli qurollarimiz bor. Taliban bu yerdan qariyb 3 kilometr uzoqda faol, ammo mintaqa yashovchilari biron bir qurolli guruhga joy berishmagan. Bu yerda qavm oqsoqollari zamonaviy dunyoga moslashishga urinishayotganini aytishadi. Ammo Kalashnikov o'rnini nima bosa oladi? Yo'l Nijrob tumani bilan bog'langanda bizning barcha yoshlarimiz ish bilan ta'minlanadi. Ba'zilar do'kon ochadi. Mehmonxona degandek yoki boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lishadi. Hozir ishsizlikdan qurol ko'tarib yurgan yoshlarimiz ham ish bilan band bo'lib qolishadi. Boshqa mintaqalar Giyova aholisini xatarli deya tasavvur qiladilar va mintaqa hukumat nazoratidan tashqari deya hisoblashadi. Ammo mahal yashovchilariga ko'ra qurol ko'tarib yurishdan maqsad amniyatni ta'minlashdir. Maktab o'quvchilari darsdan keyin boshqa bir vazifani bajarish uchun bu yerga kelishgan. Ular nishonga olish mashqlarini amalga oshiradi. Giyova hukumat va isyonchilar orasida chiziqdir. Ammo mahalliy odamlar vaqt o'tishi bilan joriy vaziyatni o'zgartirishga harakat qilayotganini aytishadi. Biroq bu so'zlari qachon amali bo'ladi, bu mavhumdir.